Hammaga salom, men Asadbek Data o'quv markazida mobil o'yin yaratish kursida o'qiyman. Men bugun Run or Fight degan o'yinni yasadim. O'zbekchasiga yugurmoq yoki urushmoq degan ma'noni bildiradi. Bu o'yinni 1-1.5 soatlarcha yasadim. Bu o'yinda tayyor odam modelini olib va yana bir unga raqib qilib yana bitta odam qo'ydim. Bu odamni ich tuzilishi mana. Bu o'yin o'ynash uchun start, main menu, 3D world, use screen, pauza, game over kerak bo'ldi. Bu o'yinda coinlarni yig'ib, mana bu odamlarni o'ldirish kerak bo'ladi. Avval bize bir de bir ay okuyamız. Keyin maktab başlangani sebep endi to'xtatilgan, keyin endi tazadan başlandı. O vaqti ustoz hozirgi deb o'rgatgan, lekin hozir yaxshiroq bilaman o'rganganga ko'ra. Tazadan ishlamagan. Men bera kelib do'stlashgan ballar Bobur, Behruz, Jaloliddin, Hayitboy, keyin yana boshqalar. Men kelajakda Pavlik, keyin GTA o'xshagan o'yinlar yaratishni istayman.